Центр joydan, yaxshiroq joydan kvartira topib bering. Pulchasi ozgina yengilroq bo'lsin, этаж past bo'lsin deganlar uchun aynan shunaqasini topib qo'ydik. To'rt qavatli панельный дом ni ikkinchi qavatdan ikki xonali uylar, раздельный, umumiy maydoni 55 metr kvadratdan iborat bo'lgan xonadonimiz sotuvga chiqyapti, hurmatli obunachilar. Manzil qayerda deysizmi? Maftuna barda bilmaydigan odam o'zi yo'q. Bu taraf texnologik institut, prezident maktabi, ito hammasi zo'r joyda. Undayroqda esa, bilasizlar, universitet, jigarjonlar. Hamma uchun buni narxi qiziq. Aynan biz sizlarga taklif qiladigan uyni narxi 32 800 AQSh dollari so'ralyapti. Yetmaganiga ikkilamchi kredit qilib olishingiz mumkin. Barakasi uchun ozgina o'tib beradilar. Barakasi uchun e'tibor beringlar. Bu uylar boshqa joyda boshqacha aylanadi. Arzon uy joy kanalida bu narx shunaqa aylanadi. Shu ahamiyatli bo'lib, bitta layk va obuna bo'lishni unutmang. Video davomida ko'ramiz va baho beramiz. O'zim remont qilib olaman desangiz, yaxshi variant. Ketdik. Kalitni o'ziga bitta baho beringlar. Kalit ham необычный kalitlardan. Bunaqa kalitlar ikkita joyda bo'ladi deb eshitdim. Bittasi seyf, yana bittasi bir joy ekan. Bilganlar kommentariyga yozib ketinglar. Qara, kalitni ochilishi qara. Bu shuni tiqasa, tamom, aylantirish ham kerak emas. Tiqsang bo'ldi, ochilar ekan. Bismillah. Hop, endi bu joyga o'zlaring baho berasizlar. Bunaqa. Xuddi Sohib va Jamol Mahmud aka встреча dan. Hurmatli obunachilar, kvartiramiz раздельный, фоновый remontda, eshik derazalar almashmagan, alishgan, o'zini eski российский sidan yaxshirog'iga qo'yilgan ekan. Ana birinchi xonamiz issiqlik tizimi центральный ulangan. Narxi qimmatmi, arzon bilmadim, endi joyi uchun shu narx so'ralyapti, jigarlar. Biz qo'ldan kelguncha harakat qilyapmiz. Ho'p, albatta bu joyda кладовка, proyektini o'zlaring bilasizlar, bir xil proyekt. Bu joyda esa zalimiz. Hop, oynalari bu tarafda almashtirib qo'yganlar, ikki qavatli plast romlarni qo'yganlar. Lekin borku, bularga besh ketdim man. Gapirish mumkin emas. Hop. Mana bu joyda alohida alohida bo'lgan санузел qismlari. Hojatxona qismi, mana bu joyda vanna xonasi. Hop, bu joyga o'taverishimizda кухня ga, mana bu joyda choy ichib turish uchun joycha yaratib olsalar, bu tarafda o'sha кухня ga o'tish imkoniyatiga egasizlar, jigarjonlar. Да, o'zim remont qilaman degan aka-ukalar uchun ekan. Aynan. Hurmatli obunachilar, to'rt qavatli панельный дом da ikkinchi qavatda ikki xonali manzil Buxoro shahar, Texnologik institut, Maftuna bar deb kelsalar ham bo'ladi. Narxi 32 800 AQSh dollari, yetmaganiga kredit qilib olasiz. Jigarjon, biz qo'ldan kelguncha harakat qilamiz. Shu mehnatimizni qadrlab bittagina ayamasdan layk bosing, bepulga, jigar. Manimcha, siz nima olishni, qanday olishni o'zlaring yaxshi bilasizlar. Biz faqat bittagina sizlarga variant aytib o'tamiz. Taklif bizdan, tanlov sizlardan, jigarlar. Videomizni do'stlaringiz ulashib qo'ysalar, zero manfaatli bo'ladi. Oltin boshlari yomon bo'lsa, yaxshi kunda ko'rishguncha.